Buxoro viloyati hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkasida 1,5 mingdan ortiq korxona vakillari tashrif buyurib, ularning 350 dan ortig'i o'z mahsulotlari va stendlari bilan ishtirok etishdi. Kimyo, sanoat, gaz sohasidagi barcha turdagi importni o'rnini bosuvchi mahsulotlarni ishlab chiqarganmiz. Barcha O'zbekistondagi yirik tashkilotlar bilan hamkorlik olib kelyapmiz. Bugunda Buxoro viloyatida mahalliy sanoatni yanada rivojlantirish, ishlab chiqarishda qo'shimcha qiymat zanjirini yaratish, ichki tarmoq va tarmoqlararo kooperatsiyani kengaytirish, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar raqobatbardoshligini oshirish va turlarini ko'paytirish, shuningdek ichki va tashqi bozorlarda xaridorgir sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmlarini oshirish bo'yicha ishlar tizimli ravishda yo'lga qo'yilmoqda. Jumladan bugungi kunda Buxoro viloyatida jami 4201 ta sanoat korxonalari faoliyat ko'rsatayotgan bo'lib, ularda 42 mingdan ortiq aholi bandligi ta'minlangan. Buxoroda biz turkman kilimlarining qilishini o'rganamiz. Qo'l mehnati asosidagi qadimiy turkman kilimlarini ishlab chiqaruvchi qo'shma korxona Buxoro shahrida tashkil etilganligi endigina bir yil bo'lmoqda. Bu yerda 60 nafardan ortiq buxorolik xotin-qizlar doimiy ish bilan band. Ularga tabiiy jundan gilam to'qishni o'rgatgan edik. Bugun esa bu yerda tayyorlanadigan turkman kilimlari mahalliy va jahon bozorlarida xaridorgir. Yarmarka qurilish materiallari, to'qimachilik, neft va gaz sanoati, qishloq va suv xo'jaligi, turizm sanoati uchun mahsulot ishlab chiqarish va shu turdagi sanoat korxonalar kooperatsiyasi mustahkamlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Shu bilan birga kichik biznes subyektlari uchun ham yanada katta imkoniyatlarni mana shunday sanoat yarmarkalari taqdim etadi, deydi viloyat hokimi tadbir jarayonida so'zga chiqib. Sanoat korxonalari tomonidan o'tgan yilda qariyb 32 trillion so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarildi. Sanoatning yalpi hududiy mahsulotdagi ulushi qariyb 18.5%ga yetdi. Kichik biznesni sanoatdagi ulushi 30%dan oshyapti. Ta'kidlanishicha 2024 yil yakuni bilan viloyatda 40.9 trillion so'mlik sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarilishi va o'sish sur'ati 108%ga yetkazilishi kutilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.